Nimaga men 6 oy oldin topshirib qo'ying deyapman? Siz 8 oy oldin topshirib qo'ysangiz ham bu siz uchun plyus. Ya'ni vizangiz muddati yoki karta pobitangiz muddati tugayotgan paytda siz deyarli yangi karta olyapsiz. Ya'ni siz o'rtada kartam qachon chiqadi, nima qilishim kerak deb stress qilib o'tirmaysiz. Agarda siz Polshada hozir legalniy bo'lib turgan bo'lsangiz va yangi karta olmoqchi bo'lsangiz, bu video aynan siz uchun. Hozir siz ham eshitib yurgandirsiz, karta pobitani 2-3 yildan beri kutib yurishibdi. Sizda shunaqa holat bo'lmasligi uchun men sizlarga hozir tekin qo'llanmalarni beraman. Bu qo'llanmalardan foydalansangiz, keyingi karta pobitangizni juda ham tez olish imkoniyati bo'ladi va xatolarsiz, откazsiz karta pobita qo'lga olishingiz mumkin. Keling, tasavvur qilamiz, sizni karta pobitangiz tugashiga yana 6 oy bor deylik. Lekin siz hali karta pobitaga topshirmagansiz. Agarda siz hozirdan karta pobitaga topshirib qo'yadigan bo'lsangiz, yana 6 oy sizda muhlat borki, O'zbekistonga borib kelishga, boshqa Schengen davlatiga chiqib kelishga va hokazo. Lekin shu 6 oy davomida sizni ujrontda ishingiz aktiv ketadi va sizni vizangiz yoki karta pobitangiz tugagan paytda deyarli yangi kartangiz chiqib qolay degan bo'ladi. Xo'p, bu vaziyatda qilinishi kerak bo'lmagan xatolar haqida hozir gaplashamiz. Agarda siz yangi karta pobita uchun ariza topshirmoqchi bo'lsangiz, hali sizda vaqt bor. Shu sababli siz tezlik bilan hamma hujjatlarni birdaniga topshirishingizni maslahat beraman. Ya'ni faqat vnyosikni o'zini jo'natib yuborish emas, umuoperatsiya, umuzlitseniya, yashash joyi, pasport kopiyalaringiz, ya'ni karta pobita uchun berilishi kerak bo'lgan barcha hujjatlarni full paket qilib topshirish. Agarda sizda hali u hujjatlar bo'lmasa, faqat vnyosikka o'zini jo'natib turib, отпечаткаga sizni chaqirgunga qadar, ya'ni 4-5 oy ichida siz qolgan hujjatlarni hammasini ujontga topshirib, to'ldirib qo'yadigan bo'lsangiz, siz отпечаткаdan keyin hech nima haqida o'ylamaysiz. Sizni ujontda ishingiz, hamma hujjatlaringiz berilgan, siz bitta barmog'ingizni topshirasiz va ujont sizni barmog'ingizdan keyingi hujjatlaringizni olgan paytida ko'rishadiki, u yerda hamma narsa joy-joyida. Ya'ni qisqa qilib aytadigan bo'lsam, отпечаткаga kirguningizga qadar hamma hujjatlarni, ya'ni hamma hujjatlarni to'ldirib qo'ysangiz, barmog'ingizni topshirganingizdan keyin ular sizni delingizni qo'liga ushlagan paytida hamma narsa ularda bo'ladi va sizni ishingizni tezlashiga bu narsa sabab bo'ladi. Agarda siz e'tiborsizlik bilan barmog'ingizni topshirdingiz va sizda kamchilik bor, siz keyin to'ldirib qo'ymoqchisiz yoki advokatingiz nimadirlar degan, xo'p, keyin beramiz yoki hali berilmagan yoki eng katta ehtimol bilan siz ichkariga nima hujjatlar berganini hali o'zingiz ham bilmaysiz. Bu narsani birinchi aniqlashtirib, hamma hujjatlarni topshirganingizdan keyin barmog'ingizni qo'yasiz va karta pobitangiz tezlashgan holatda ko'pchilikka nisbatan tezroq karta pobitangiz chiqish ehtimoli bo'ladi. Nimaga men 6 oy oldin topshirib qo'ying deyapman? Siz 8 oy oldin topshirib qo'ysangiz ham bu siz uchun plyus. Ya'ni vizangiz muddati yoki karta pobitangiz muddati tugayotgan paytda siz deyarli yangi karta olyapsiz. Ya'ni siz o'rtada kartam qachon chiqadi, nima qilishim kerak deb stress qilib o'tirmaysiz. Ya'ni qish g'amini yozda deganday, birinchi hozir xotirjamsiz, hozir legalnisiz, hozir hamma hujjatingiz bor, vizangiz bor. Hozirdan sekin-sekin dokumentlarni tayyorlab topshirib qo'yishingizni maslahat berardim va eng katta sizga beradigan maslahatim, men o'zim ham shu ish bilan shug'ullanaman, odamlarga karta pobitaga topshirishga, karta pobita olishlariga yordam beryapman, lekin men sizga maslahat beramanki, bu ish bilan shaxsan o'zingiz shug'ullana olasiz. Sizga hech qanaqa advokat yoki yurist kerak emas. Siz o'zingiz bu ishni qila olasiz. Agar bu ishni qila olmasangiz, men sizga yordam berishim mumkin o'zimning xizmatlarim bilan, lekin baribir har bitta inson o'zi shug'ullangani bu narsada yaxshi. Agar siz polak tilini bilmasangiz yoki pochta, internet, email degan narsalarni tushunmasangiz, bu narsada menga murojaat qilishingiz mumkin. Karta pobitani o'zi cho'zilishining asosiy sabablari ham mana shu narsalar. Ya'ni ujontga отпечаткаga berishga qadar ular hech qanaqa hujjat berishmagan va отпечатка berganidan keyin ham hali ham hech qanaqa hujjat bermasdan kartam chiqmayapti deb o'tirishadi. Muhimi, ichkaridagi hamma narsa to'liq bo'lsa va barmog'ingizni qo'yganingizdan keyin ishingiz ko'pchiliknikidan tez ko'rib chiqiladi va agar sizni ish beruvchi firmangiz yaxshi bo'ladigan bo'lsa, hattoki 8 oy, 6 oy ichida ham karta pobitangizni qo'lingizga olishingiz mumkin va bu real holat. Siz 2,5 yil, 3 yil kutishingiz kerak emas, chunki sizda hamma dokumentlaringiz joy-joyida. Hozir 2,5 yil, 3 yil kutib yurganlardan o'zidan so'rab bitta qiziqib ko'rsangiz, ichkarida nima hujjati borligini bilmaydi.
Sizni obunangiz meni podpischiklarim sonini yoki meni pulimni ko'paytirib qo'ymaydi, lekin men o'zimga shunchalik ishonamanki, hozirgi kunda eng yangi ma'lumotlarni aktivniy TikTok va Telegram kanallarda hammadan aktivniy bepulga bo'lishib boryapman. Shuning uchun qadriga yetib obuna bo'lib qo'yinglar deymi?